Men bahorda oxirigacha Instagramda yoki YouTube'da в общем 10 mingta подписчик yig'ishga qaror qildim. 10 mingta. Mana hozir bilasizlarmi qanaqa kun? Bugun 19-aprel. Bu degani menda 40 kun bor. 10 mingta подписчик yig'ishga. Buning uchun men zalgaman, buning uchun men ishdaman, buning uchun men mana yo'ldaman, sizlarga oltida manzarani ko'rsataman ham. Любой vaqt kontent olishga. Pitaniya ham qanaqa bo'lyapti, zalda trading qanaqa ketyapti menga. Mana bu shaharda kim biladi? Voy, go'zallik. Вот. Azizlar, kim men bilan shu yo'lni tanlagan bo'lsa, podpiska qilib, like bosib qo'yasizlar. Birgalikda o'samiz. 10 mingta подписчик 40 kunda. Qani ko'ramiz, возможноmi yo'qmi? Har kun 2-3 ta video qo'yishga harakat qilaman. Har kun faqat va yana faqat gaz. Контент. Посмотрим, что из этого получится. А так вот такой прекрасный город. Hey, ketdi. Ertaga yangi video chiqadi. Kuzatib qolinglar, podpiska bosib. Ama harakatdan to'xtamayman. Sizlarning podishkalaring bilan.